Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nima bo'lardi? Xotinchangiz birdan o'zini qirolichadek his qivordi. Shirindan buni kutsa bo'ladi. Bilasizmi? Tezroq bu ishlarni hal qiling. Bo'lmasa bu uyda ikkalamiz qolib bir-birimizni o'ldirib qo'yishimiz mumkin. Xo'p. Harakat qilaman. Hozir ishlarim juda ham ko'p. Biznesimni kengaytirishim kerak. Shunga ishim ko'paygan. Bir yo'lga tushib olsin, keyin bu mayda-chuyda ishlarni hal qilamiz. Ungacha tinchlik bo'lsin-da. Tinchlik bo'ladi. Shirin o'zini katta tutayotgan bo'lishi mumkin. Lekin juda ham yaxshi ayol. Aqlli ayol. Yo'q, unaqaga o'xshamayapti. Ha, keyin siz namuncha uni yonini olasiz? Yonini olmayapman. To'g'risini aytyapman. Mana endi birgamiz. Meni yonimdasan, uyimdasan. Ko'nglim ham xotirjam bo'ldi. Ha, Shirin nechida uxlaydi? Kech uxlaydi. Kino ko'rishni yaxshi ko'radi. Unda siz uyqudorini harakatini qiling. Choyga qo'shib beramiz. Uxlaganidan keyin ikkalamiz yolg'iz qolamiz. Qani? Voy, Olmos aka! Olmos aka! Olmos aka! Ha, tinchlikmi? Jamila! Olmos aka! Hozir bir gap aytaman. Hushingizni yo'qotasiz. Nima gap, gapir? Haligi Nima? ikkita chiziq chiqdi. Nima u? Nima ikkita chiqdi? U degani Ha? homilador ekanman. Siz ota bo'lasiz. Nima deding? Boshqatdan qaytar. Yaqinda ota bo'lasiz, farzandli bo'lasiz, homilador Yo'q, zo'ri. Ota bo'laman. Ha, ota bo'lasiz. Men ushlanglar. Men hozir hushimdan ketib qolaman. Ushiyman. Alloh, ey Xudo, o'zingga shukr. Sen Xudoga shukr. xursand emasmisan? Yo'q, xursandman, tabriklayman. Rahmat. Hayotim, buni nishonlashimiz kerak. Albatta, nishonlaymiz. Axir bugun biz uchun tarixiy kun. Restoranga borib, chiroyli qilib nishonlasak bo'ladimi? Nega? Uyda mana Jamila ovqat qilyapti-ku. Ovqat Yo'q, yeymiz. men ko'chaga chiqqim kelyapti. Ko'chada aylangim kelyapti. Mashinasiz ketamiz, taksida ketamiz. Bo'ldi, bo'ldi. To'ppa-to'g'ri. Bo'ldi. Nima desang shu. Bor, kiyinib chiq. Xo'p? Jamila, sen uyda bo'lgin, o'zing pishirgan ovqatni mazza qilib yegin, xo'p? Tezroq bor. Xo'p? Xo'p, xo'p, tez chiqaman hozir. Tez chiqaman hozir. Jamila. Men ota bo'laman. Eshityapsanmi? Tabriklamaysanmi? Og'zingiz qulog'ingiz qarang. Siz ko'chaga chiqib mazza qilib aylanib kelasiz. Men esa shu yerda bo'g'ilib o'tiraman. Shunga majbursan. Chidaysan. O'zing ko'rding-ku. Ey, boring ey. Jamila. Bo'la qol, jonim. Bo'lsangchi endi.